Sport bilan mashg'ul bo'lish xodimni jismonan va aqlan chiniqtirsa, murakkab vaziyatlarda aniq va tezkor qarorlar qabul qilishga ham o'rgatadi. Ayni shu maqsadni ko'zlab, Andijon viloyati ichki ishlar organlarining yosh xodimlari o'rtasida sportning shaxmat turi bo'yicha musobaqa tashkil etildi. Hozir shu haqida. Shaxmat shashkaning intellektuallik darajasini oshirishini yaxshi tushungan tashkilotchilarning tashabbuslari yosh xodimlarni juda qiziqtirib qo'ydi. Chunki mantiq, tafakkur shashka bilan o'sishi bu bor gap. Qolaversa, ishdan bo'sh vaqtlarda o'tkaziladigan musobaqalar jamoalarda hamjihatlikni yanada mustahkamlaydi. O'zbekiston Respublikasi Yoshlar Ittifoqi Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlang'ich tashkiloti tomonidan 2024-yilda amalga oshiriladigan chora-tadbirlar dasturi ijrosiga qaratilgan tadbirlar xodimlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini yuksaltirmoqda. O'tkazilgan musobaqa natijasiga ko'ra, Xonobod shahar ichki ishlar bo'limi kadrlar bilan ta'minlash guruhi katta inspektori leytenant Abdufattohov Javohirbek Zokirjon o'g'li 3 o'rinni, Jaloqiduq tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi profilaktika inspektori leytenant Mahmudov Mirjalol Moydinjon o'g'li 2 o'rinni, Bo'ston tumani ichki ishlar bo'limi ekspert kriminalistika guruhi katta eksperti katta leytenant Abdurahmonov Muhammad Ibrohim o'g'li esa faxrli 1 o'rinni egalladi. G'olib va sovrindorlar viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan diplom va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandilar. Mana bugun sportning shaxmat turi bo'yicha yosh xodimlar o'rtasida musobaqa bo'lib o'tdi. Mazkur musobaqada ishtirok etib, sovrindor bo'ldim. Bunday musobaqalar yosh xodimlarga mantiqiy fikrlashni, dunyoqarashni yanada shakllantirishga hamda o'zaro do'stlikni mustahkamlashga xizmat qiladi.